Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Sirojdan. Bugungi mavzuyimiz Rossiya hududida mehnat migrantlari 15-iyundan boshlab qanday hujjatlar qiladi yoki 274-chi qaror cho'zildimi? Hatto shu haqida sizlarga bafurja ma'lumot berib o'tib ketamiz. Juda ko'p insonlar 274-chi qarorni cho'zildi deyapti. Juda ko'p insonlar esa aksincha yo'q, cho'zilgani yo'q deyapti. Sizlarga to'liq tushuncha beraman. Hozir ayrim insonlar Aleksandr Garavoy tomonidan chiqilgan tashabbusni 274-chi qarorga o'xshatyapti. Ya'ni kim? Xabarlar bor, Aleksandr Garavoy agarda mehnat migrantlari 15-iyundan hujjatlarini joyda qo'ya olmasa, demak, Rossiya hududini tark etishini qat'iy ravishda talab qilgan edi. Bu alohida bir mavzu bu Aleksandr Garavoy tomonidan chiqilgan 15-iyungacha, ya'ni 274-chi qaror esa bu boshqa mavzu. Aslida 274-chi qaror bo'yicha mana har bitta davlatni, ya'ni kim pandemiya davrida agar chegaralar ochilgandan keyin, misol O'zbekistonda chegarasi O'zbekiston, Tojikiston hamda Qirg'iziston, O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi chegaralar 1-aprel sanasidan boshlab ochildi, xabarlar bor. Demak, chegaralar ochilgandan keyin 90 kun davomida shu hujjatlari bilan oldingi holat, ya'ni 274-chi qaror o'z kuchida qoladi. Ya'ni 1-apreldan boshlab 90 kun hisoblaysizlar, hisoblasanglar shunda 30-iyunga to'g'ri kelib qoladi. Demak, 30-iyunga davr 274-chi qaror o'z kuchida qoladi. Bu adilni mavzu bo'lyapti, e'tibor beringlar. Lekin Aleksandr Garavoy tomonidan chiqilgan qaror, ya'ni tashabbus esa 15-iyundan mehnat migrantlari agarda hujjatlari yo'q bo'lsa, hujjatlarini joyida qo'yib olishini talab qilgan edi. 15-iyunga davr. Ikkalasini ko'p insonlar aralashtirib yuboryapti, shu sababdan sizlarga to'liq tushuncha berishga harakat qildim. 15-iyungacha agar hujjatlari joyida bo'lmagan insonlar bo'lsa, bu hujjatlaringizni joyida qo'yib olinglar. Bu farmon bu hali hamon o'z kuchida turibdi. Lekin qonuniy olib qaraydigan bo'lsak, demak, 274-chi qarorni amal qilish muddati 30-iyunga davr. 30-iyunga davr siz bemalol shoshilmasdan hujjatlaringizni joyida qo'yib olsangiz bo'ladi. 15-iyunga davr esa Aleksandr Garavoy tomonidan chiqilgan tashabbusdagi tashabbus, ya'ni 15-iyungacha hujjatlarni qilib olsin degan. Aslida qonuniy oladigan bo'lsak, mana asosga sizlarga asoslangan holatda gapirib beryapman. Demak, 30-iyunga davr sizlarni oldingizdan muddat bor. Bu narsani nimaga oldinroq aytib chiqmadik? Sababi bizda shunaqa narsa bor. Har bir inson, misol mehnat migrantlari bir kim bo'lsa ham kundan yutaydi, shaxsan o'zim ham shu. Shuni hisobiga hali qancha yaqinlashgan sari shu paytga qadab bizning insonlar, demak, hujjatlarini qilishga harakat qiladi. Shu boisdan hali befarqlik bo'lib qolmasin deb bu narsani ogohlantiruv qilib chiqmagan edik. Mana juda ko'p kanallarda ko'ryapman, yolg'on ma'lumotlar berilmoqda. Yo, ular yomonlashmas maqsadim. Cho'zildi deb. Aslida esa bu cho'zilmagan. Ya'ni kim 30-iyunga davr amal qilish muddati bor o'zi aslida. Demak, biz qonuniy gapirib o'tadigan bo'lsak, 30-iyunga davr bemalol hujjatlaringizni joyida qo'yib olsangiz bo'ladi. Bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Agarda ma'lumotimiz to'liq yetkazib bera olgan bo'lsam, demak, men maqsadimga yetdim. Sizlar bilan Musofir ovozi kanali admini Sirojdin bo'ldi. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Agarda meni oxirgacha kuzatgan bo'lsangiz, 30 sonini yozib qoldiring kommentariyada. Meni oxirgacha kuzatgan insonlar hamisha ardog'imizda bo'lib yuradi. Sizlar bilan Sirojdin. Keyingi roliklarda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb ko'rish nasib ayro'z aylasin. Salomat bo'linglar.